Assalomu alaykum. Boshlang'ich 42 ming dollar to'lab one bedroom, two bedroom, three bedroom va studiya xonadonlar olishni imkoniyati bor. Imtiyoz застройщик idan sizga juda ham zo'r obyekt topib qo'ydik. Bu obyektimizni nomi Pearl House 4. Arendaga talabi kuchli bo'lgan rayonlarda joylashgan. Qulayliklari tepasida o'zini infinity tomida basseyni bor, bolalar uchun basseyn, bolalar o'yingohlari, har bitta xonadon uchun alohida парковочный zona, demak, barbekyu zona, sport zal, basseyn, женский, мужской hammomlar, hamma sharoitlar bor. Mana bu keng qilib sifatli qilingan balkonlariga e'tibor berasiz. Mana bu hozirgi biz turgan lobbi ham Imtiyoz застройщик ini lobbisida turibmiz, aynan bor obyektda. Shoshilib qoling, chunki xonadonlar soni judayam cheklangan, sababi narxlar judayam arzon. Kommentariyaga plyus belgisini qoldiring yokida подробный tugmasini bosing va biz sizga bog'lanamiz, obyekt haqida batafsil ma'lumotlarni sizga berib o'tamiz. We did.